Bugünkü kunda energiya tejamkorligini oshirish, ekologik toza, noananaviy va qayta tiklanuvchan energiya manbalaridan foydalanish ko'lamini yanada kengaytirish tobora dolzarb ahamiyat kasb etib bormoqda. Ushbu talablardan kelib chiqib, Samarqand viloyatida ham korxona va tashkilotlarga, bino va inshootlarga tejamkor, qulay hamda sifatli quyosh panellari o'rnatilib, elektr energiyasi tejalishiga erishilmoqda. Shuni e'tirof etish kerakki, yashil iqtisodiyot tizimini joriy qilish, ijtimoiy sohada energiya samaradorligini oshirish va qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan samarali foydalanishni kengaytirish maqsadida viloyatdagi korxona va tashkilotlarda elektr va issiqlik energiyasi xarajatlarini kamida 25%ga qisqartirish bo'yicha alohida dasturlar ishlab chiqilgan. Bugunga kelib esa ushbu dasturlar ijrosiga kirishilgan. Unga asosan birinchi navbatda viloyatdagi korxona tashkilotlarining ma'muriy va yordamchi binolarga 600 ta kichik quyosh fotoelektr stantsiyalari o'rnatilishi belgilangan. Ularning 360 tasi quyosh panellari, 240 tasi esa quyosh suv isitish qurilmalari hisobiga to'g'ri keladi. Hozircha birgina viloyat hokimligi binosi tom qismida umumiy quvvati 150 kilovatt bo'lgan quyosh paneli o'rnatilib, mazkur stantsiyaga nominal quvvati 450 vatt bo'lgan 334 dona monokristalli quyosh paneli va 4 ta invertorlar joylashtirildi. Stansiya yiliga 341 ming kilovatt elektr energiya ishlab chiqaradi hamda atmosferaga 1.1 tonna zararli chiqindilar chiqishining oldini oladi. Bundan tashqari Samarqand viloyat mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash boshqarmasi hamda uning quyi tuzilmalarida ham muqobil energiya manbalaridan foydalanish ishlariga jiddiy kirishilgan. Xususan boshqarma binosining tom qismiga 45 ta quyosh paneli o'rnatilgani xizmat sohalarini to'liq elektr energiyasi bilan ta'minlash imkonini bermoqda. Ma'lumot o'rnida aytish kerakki, hozirda yana 130 dan ortiq mahallalar binolarida ham muqobil energiya uskunalarini qurish hamda elektr energiyasi bilan ta'minlash ishlari jadal olib borilmoqda. Hisob-kitoblarga ko'ra, viloyatdagi 1126 ta mahalla binosini elektr energiyasi bilan ta'minlash uchun bir yilda 2 milliard so'm mablag' sarflanadi. Kelgusida mavjud mahalla fuqarolar yig'inlari binolarga quyosh panellarini to'liq o'rnatish bilan binolar to'liq energiya bilan ta'minlanadi hamda byudjet mablag'laridan ajratiladigan shuncha mablag' tejab qolinishiga erishiladi. Bundan tashqari Samarqand viloyatidagi tibbiyot muassasalarida ham bosqichma-bosqich muqobil energiya uskunalari o'rnatilmoqda. Birgina sog'liqni saqlash boshqarmasiga soatiga 10 kilovatt energiya ishlab chiqaruvchi quyosh panellari o'rnatilishi hisobidan ishlab chiqarilayotgan muqobil elektr energiyasi bilan binoni to'liq yoritish, texnika vositalarini ishlatish imkoniyati yaratilgan. Shu bilan birga elektr energiyasi uchun to'lanadigan mablag'larni tejalishiga ham erishilmoqda. Samarqand viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasida energiyani tejash maqsadida quyosh batareyalari, ya'ni quyosh panellari o'rnatildi. Albatta, bu juda ham qulay. Agar buni hisob-kitob qiladigan bo'lsak, tejamkorligini bu 10 kilovatlik quyosh panellari bir oyda 1600 kilovatga yaqin elektr energiyani tejashga olib kelar ekan. Bundan tashqari, Samarqand viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi tizimidagi davolash profilaktika muassasalariga ham ushbu quyosh batareyalari o'rnatilyapti. Bugungi kunda 27 ta muassasaga ushbu panellar o'rnatildi. Hozirgi kunda 20 ta muassasada mana shu quyosh panellarini o'rnatish ishlari olib borilmoqda. Uzoq joylarda, olis va chekka hududlarda o'rnatilgan mana mahalla tibbiyot punktlarida ham ushbu quyosh panellarini o'rnatish hozirgi ishlar ketyapti. Shuningdek, Samarqand shahar tibbiyot birlashmasining markaziy shifoxonasiga soatiga 5 kilovatt energiya yetkazib berishga mo'ljallangan 12 dona quyosh panellari o'rnatildi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, bu shoshilinch tibbiy yordam ko'rsatish sohasida ham uzluksiz energiya yetkazib berishi bilan ahamiyatli bo'lmoqda. İki tomonlama bizlar hozir effektivligini sezdik. Birinchi bu iqtisodiy jihatdan effektivlik deydigan bo'lsak, quyosh panellari kunlik ketayotgan energiya sarfining asosiy qismi quyosh panellari orqali bo'layapti. Masalan, bir kunda ishlatiladigan elektr energiyasining sarfi agar 5 kilovattgacha bo'lsa, o'sha quyosh panelidan foydalanadi. 5 kilovattdan ko'p bo'ladigan bo'lsa, davlat tomonidan berilayotgan elektr energiyasidan sarf bo'ladi. Kelajakda Samarqand shahar tibbiyot birlashmasidagi hamma shifoxonalarga
Nafaqat bu 5 kilovat undan ham ko'proq o'rnatishga harakat qilyapmiz. Har xil preferensiyalar taklif qilinayapti. Bu bo'lib-bo'lib to'lash bo'yicha, bu krediti orqali to'lash bo'yicha preferensiyalar taklif qilinayaptiki, bu bo'yicha juda iqtisodiy jihatdan effektivligini ko'rsatyapti. Shu narsani aytishimiz kerak. Inson sog'lig'i birinchi o'rinda turishini e'tiborga olib, agar elektr energiyasida uzilishlar bo'ladigan bo'lsa, quyosh paneli orqali bemalol bemorlarimizga o'z vaqtida demak o'sha funksional tekshirish usullarini, laboratoriya analiz usullarini o'tkazishga ham juda katta amaliy yordam bo'lyapti. Yana bir muhim jihat shundaki, viloyatning olis va chekka hududlarida joylashgan tibbiyot muassasalarini ham uzluksiz energiya bilan ta'minlash maqsadida muqobil energiya uskunalari o'rnatilishi davom ettirilmoqda. Xususan, Payariq tumanidagi markaziy shifoxona, oilaviy shifokorlik tibbiyot punktlariga ana shunday jihozlar o'rnatildi. Tuman ko'p tarmoqli markaziy poliklinikasiga o'rnatilgan 24 ta quyosh panellari ham muassasada energiya barqarorligini ta'minlashga yordam bermoqda. 120 million mablag' evaziga markaziy ko'p tarmoqli poliklinikamizda tom qismiga qo'ygan 24 ta quyosh panellari bir yilda o'rtacha bitta ko'p tarmoqli markaziy poliklinikada 68 million elektr energiya mablag'i sarflangan bo'lsa, hozir shu bir yilda hisob kitobimiz bo'yicha 25 million iqtisod qilingan mablag' hisoblanyapti. Yaqinda yana 140 millionlik quyosh panellarini olib kelish rejalashtirganmiz. Uni ham shu oyda so'ngiga qadar to'liq qo'yib olamiz. Mana bu bino Samarqand davlat chet tillar institutining yangi o'quv binosi, 4 qavatdan iborat. 1000 o'rinli ushbu binoga ham bugungi kun talablaridan kelib chiqib, soatiga 40 kilovatt muqobil energiya ishlab chiqaruvchi panellar o'rnatildi. Mazkur bino ehtiyojlari uchun 1 yilda 73 ming kilovatt elektr energiyasi sarflanar ekan. O'rnatilgan quyosh panellari esa aynan shuncha energiya ishlab chiqarish quvvatiga ega. Sodda qilib aytganda, ushbu quyosh panellari mazkur binoni uzluksiz energiya bilan ta'minlay oladi hamda bir yilda qariyb 60 million so'm mablag' tejab qolinadi. Ushbu binoda biz yillik elektr energiya sarfi 70-72 ming atrofidan tashkil qiladi. Shunga munosib ravishda 40 kilovatlik ushbu binoni elektr energiyasini to'liq qoplashligi sababli ushbu quyosh panellarini o'rnatdik. Noyabr oyining boshidan boshlab bu tizim ishlayapti to'liq. Bu masalan institut bo'yicha jami biz 800 ming kilovatga yaqin energiya sarflaymiz bir yilda. Bu bir qismi mana shu hozir mana shu quyosh panellarimizni qo'yish hisobiga hozir 72-73 ming kilovat elektr energiyani mana shu quyosh panellari orqali ishlab chiqib, kelgusi yilda bu rejamiz yana boshqa o'quv binolarida, talabalar turar joylarida ham shu ushbu tizimni o'rnatib, bosqichma-bosqich elektr energiyasi tejamkorligiga shu ko'rsatilgan rejadan ham ortig'iga erishish rejalarimiz bor. Oddiy qilib tushuntirganda, demak, bir oylik mana shu energiya sarfimiz mana shu yerda 10 ming kilovat bo'ladigan bo'lsa agar, biz 40 lik qo'ydik, mana shu 4 ming kilovati quyosh energiyasi orqali 6 ming kilovati elektr tarmoqlaridan ketadi. Demak, 10 ming kilovat ishlatilgan energiyani 4 mingini ular minus qilib beradi. Biz hozir shu shartnoma tuzish jarayonlari ketyapti elektr tarmoqlari bilan. Bunga alohida shotchik o'rnatilib, shu avtomatik ravishda o'sha ishlatilgan energiyani quyosh panellari ishlatilgan ko'rsatkich minus bo'lish kerak, ajralib tashlab, demak, biz haqiqiy keyin ishlatilgan elektr energiyasi uchun hisob-kitob qilishimiz kerak. Samarqand viloyatida energiya tejamkorligini oshirish, qayta tiklanuvchan energiya manbalaridan samarali foydalanish ko'lamini yanada kengaytirish borasida yo'lga qo'yilayotgan bu kabi tashabbuslar muqobil energetika, xususan quyosh fotoelektrik tizimlarini joriy etish orqali elektro tejamkorlikka erishishga, shuningdek, ijtimoiy hayotimizni yanada farovonlashtiruviga xizmat qilmoqda.